Assalomu alaykum hammaga. Bugungi telefonimizda Redmi Note 11 o'zi Pro emas, 11 o'zi. Bugungi kunda juda ham ko'p ommabop sotilayotgan telefonlardan biri. Hozir obzorni boshlaymiz. Telefonimizni ochishdan boshlaymiz. Har doimda ichidan chiqadigan makulatura qog'oz faqat bilan tashib olmaydi, ichidan silikonli chexoli chiqadi. Men kompaniyasiga rahmat deb qolamiz. Shu tarafimdan zo'r. Prozdachni chexoli bu uzog'i 1 oydan keyin sarg'ayib ketadigan chexoli bo'ladi. Xo'p, rangiga keladigan bo'lsak, hozirgi qo'limdagi rangi vashi bomba. Bundan tashqari, ya'ni 2 xil rangi bor, qora bor, itoomli ko'ki bor. Telefonimizdan yon tarafiga keladigan bo'lsak, ovozni baland past qilgan knopkasi отпечаткасы, кнопка, телефонны блокировка соладыган и кулып ачадыган кнопкасы. И пас кысмыда колонкасы, USB порты, микрофоны. Чап тарафыда эсе флешке сим карта коядыган жой, тепасы 3.5 мм аудио джеки, бу жуда ям зор, и яны бит кошумча колонка, яны 2 колонка болуп кетиптир, стерео колонка, PUBG үчүн жуда ям зор, и 2 порты бар, консоль жана телевизордан башкарыш үчүн, и яны кошумча микрофону бар. Telefonimizdan ekraniga keladigan bo'lsak, 604 dyum AMOLED ekran, juda ham sochli, yorqin ekran, HDR 10 ni poddershka qiladi, Always On funksiyasi ham bor, 90 Hz da ishlaydi, xuddi ot yugurgandek. Telefonimizdan protsessoriga keladigan bo'lsak, xuddi Kung Fu ni logotipiga o'xshaydi. Snapdragon 680, Android 610, operativkasi 4 GB bor, 6 GB bor, xotirasi 64 TB bor, i 128 TB bor. Telefonimizni korobkadan ochganimizda Android 11 tizimi, MIUI 13 o'zini tizimining naboloçkasi, buni ko'tarsanglar bo'ladi Android 12 ga. Buni batareykasi 5000 amper, bemalol kitinga yetadi deb o'ylaysizlar, lekin yetmaydi, sababi AMOLED ekran turibdi. AMOLED ekran batareykani chaqib tashlaydi, lekin 100 talik javob bir kunga yetadi. Buni zaryadkasi 33 watt bo'lganligi uchun 1 soat 20 minut 100% to'ladi. PUBG igroklari bu telefonimizda PUBG ni test qilib ko'rdik, ko'rsanglar bo'ladi. Sizlarga bitta narsa aytish esimdan chiqib qopti. Mana SIM karta slotini hozir ko'rsatdim. Sizlarga. Bunga 2 ta nano SIM karta, bitta fleshka qo'ysanglar ham bo'ladi. Bir vaqtda uchalasi ishlaydi, 3 ta sloti ishlaydi. 1 terabaytgacha poddershka qiladi fleshkani. Bemalol yotib olib kino ko'rsanglar bo'ladi. Hayolli bo'lmaylik kino dedim. Shu o'rinda Redmi ni yana zo'r funksiyasini aytib ketaman. Misol uchun telefoningizga changi tushib ketishi bor yoki cho'nchingizga chang bo'lsa qo'rchilar bor, kolonkasi fijirlab chiqib qoladi, boshqa bo'ladi, kir yig'ilib qoladi. O'shani achistka qiladigan funksiyasi bor ekan. O'sha pastga tushganimizda har doimgidek razrashenie nastroyka deganda achistka dinamika degan funksiyasi bor ekan. O'zingizlar eshitib ko'rsanglar bo'ladi. 30 sekund ovoz chiqadi, 30 sekunddan keyin o'chadi, uje achistka qilib yuboradi. Bu degani tozalab yuboradi kolonka. Uqib o'ykani i kolonkalarni. Eshitsanglar bo'ladi. Tozalab yuboradi hozir kolonkalarni. Bu juda ham zo'r funksiyasi bor ekan. Redmi Note 11 da zo'r funksiyasi bor ekan, ya'ni 2 GB operativka qo'shsanglar bo'ladi. Mana shu funksiyasini ko'rsataman sizlarga. Nastroyka ekranimizda pastroq tushganimizda razrashenie nastroyka ekranimizda i yana pastroq tushsak, razrashenie pam degan joyi bor. O'shani yoqib qo'yganman men o'zim bunga, chunki o'zimniki 4 GB operativka, ya'ni 2 GB qo'shilibdi uje 6 GB bo'ladi. 6 GB xotiralisi operativkasini olsanglar, ya'ni 2 GB qo'shsa 8 GB bo'ladi. Bu juda ham zo'r. Xullas, bu telefon menga juda ham yoqdi. Ekrani 90 Hz da ishlashi, 3.5 mm audio jeki bor. Dizayni juda ham bomba, rangi ham juda ham zo'r. Qo'lga udobni, kompaktni, faqatgina bitta minus tarafi bor ekan video syomkada. O'sha Full HD faqatgina 30 ta kadr bor ekan, 4K umuman yo'q ekan. U narsani Xiaomi supportiga yozib yuboramizmi yoki o'zingizlar yozib yuborasizmi bilmadim. Chunki Redmi Note 10 seriyalarida bu narsa bor edi. Redmi Note 11 seriyasida olib tashlandi. Kamerasi esa asosiy kamerasi 50 megapiksel, sherik ugolning oladigan kamerasi 8 megapiksel. Makro kadrlar olish uchun kamerasi 2 megapiksel, portretni rejim oladigan kamerasi 2 megapiksel. Oldi kamerasi esa 13 megapiksel.
Endi shu telefonimizda olingan video rasmlarni ko'rsanglar bo'ladi. Redmi Note 11 telefonimizda 4K yo'q, 1080p, ya'ni Full HD'da 30 kadrda syomka qilamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, zoomlar ham o'ziniki, stabilizator o'ziniki. To'liq syomka qilamiz. Sifati yaxshi. Oldi kamerasiga keladigan bo'lsak, 4K funksiyasi yo'q, oldi kamerasi ham Full HD 30 kadr oladi. Kanalimizga obuna bo'ling, videomizga like bosing, bizda birgalikda ko'tarilamiz. Agarda bu telefonimizni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, sandiqshop.uz ga murojaat qilsangiz, 12 oylik muddatli to'lovga qilib berishadi. Hammaga rahmat.